Lekin nima bo'lganda ham bir manzildan ikkinchisiga ko'chib o'tayotganda, borayotganda yo'ldagi ehtiyot choralarini ko'rish bu eng muhim masala. Albatta, avtomobilda harakatlanayotganda ichimlik ichganlar umuman o'tirish kerak emasligi haqida juda ko'p gapiriladi. Spirtli ichimlik. Lekin ichgandan keyin qahramonga qo'shilmoq ichida qahramonga aylanib qoladiganlar ham ming afsuski topiladi. Navoiy viloyatida ichimlik sabab avtomobil yonib kul bo'lgan. Samarqand yo'l patrul xizmati maskani yonidagi bo'laklarni ajratuvchi to'siqqa urilgan Lacetti rusumli avtomobil dvigatel qismida yong'in yuzaga kelib, butkul yonib kul bo'lgan. 7-sinf yong'in qutqaruv qismidan bitta bo'linma yetib kelib, 1,5 minutlar atrofida yetib kelib, 1 minut ichida yong'inni bartaraf qilishga erishildi. Xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektorlari tezkorlik bilan haydovchini avtomashinadan chiqarib olishadi. Spirtli ichimlik ichmagansiz? Yo'q. Shu joyda. Shu joyda. Nima sabab bo'ldi bunga? Uxlab qoldim. Rulda uxlab qoldim deya ta'kidlayotgan ushbu fuqaroning mastligini viloyat narkologiya dispanserida olingan tekshiruv isbotladi. Yo'l harakati xodimlari tomonidan olib kelingan fuqaroga alkotester apparati yordamida tekshirib ko'rildi. Va mana shu spirtli ichimlik iste'mol qilinganligi tasdiqlandi. Avtomashinada yolg'iz haydovchining o'zi bo'lganligi sabab voqea oqibatida tan jarohati olganlar yo'q. Mazkur hodisa yuzasidan Karmana tumanidagi huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Aziz Abdurasulov va Shahobiddin Sayfiddinov Navoiydan.